Oho. Assalomu alaykum, qo'shni. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Bu mashina kimniki? Mashina yeng kelgan qo'shniniki. Ja серьёзный odam ekan lekin. Ha, серьёзный deng. Mana chiqdim. Hozir bir 15 minutlarda boraman, xo'p? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Bu mashina siznikimi? Ha, maniki. Sal noqulay joyga qo'yib qo'yibsiz. U anta bo'sh joy bor ekan. O'sha yoqqa borib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Sig'mayapsanmi? Ma. Aqling yetsa olib qo'y. Jahlingiz chiqmasin. Men ham shu uyda turaman. Yangi qo'shni ekansiz. Bu podyezdachi bizdan tashqari yoshi katta inson. Ey, menga qara. Kech qolyapman, qoch yo'limdan. Kattaroq joyda ishlaysizmi deyman, a? Maxsus mashinaga o'xshaydi. Ey, tergovchimisan, namuncha surishtirding? Endi xodimlarga hamma narsa mumkin degani emasdir bu, to'g'rimi? Ha, yana mashinangizni shoxlarini ruxsatnomasi bormi? Menga qara, hozir ko'rsatsam, yonasan. Mayli. Ma. Ol. Ko'rganda boshqa boshimni qotirma, tushundingmi?